Barchaga assalomu alaykum. Yana bir xonadonimizga keldik. Pol qismini yuvib berishga. Kafildan berilgan ekan. Juda kir bo'lib ketibdi. Nihoyatda dog' tushib, mana metlar shida olib ketgan. O'zlari tozalanmabdilar. Chaqirishdi bizni. Mana bunaqangi dog'lar paydo bo'lib qolgan. Ko'rishlar mumkin. Mana xudo xolasa qo'limizdan kelgancha yuvib berishga harakat qilamiz. Yuvilgan holatlarini ham videoning oxirida qo'yib yuboramiz. O'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana xudo xolasa bu xonadonimizni yuvib tugatdik. Oldingi va keyingi holatlarni diqqat bilan kuzatib bitta baho berib qo'yasizlar. Sizning ham xonadoningizga mana shunaqangi professional kafel va bruschatka go'sh xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib qo'yapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.